Hey yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Kraximus. Bugungi videoda sizlar bilan Van Block'da horror modlar hamma yo'q bor akalar. Bu videoda birgalikda qo'rqib, baqirib, любой narsa qilamiz akalar. Video boshlanishidan oldin videoga like bosib, kommentariyaga любой narsa yozib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz yaqinda 100 ta bo'lishimiz kerak. Qanimda ketdik bu Van Block'da horror bor ekan. Men juda qo'rqaman o'zi horrorlardan bilasizlar. Shunga bekinib olaman tezda. Voy, yomg'ir nima yog'adi hozir? Mayli bo'lmasa joyni kattalashtirib olaylik birinchi bo'lib. Bu amlokdan maqsad horrorlarga o'lib ketmaslik. Ishlash u. Bitta mod ichidan shuncha mod chiqyapti. Xudoy. Nima deymiz endi? Faqat mob mag'lub chiqmasa bo'ldi. Men o'zim jim yuraverman. A, o'yin muzikasi judayam baland ekan, maxluq chiqsa ham baqirib chiqadi hozir. Shunga pasaytirib olamiz и versakni qo'yib, bizga eng kerakli narsa shu. Chunki yarimtalik taxtadan ko'proq joy qilsa bo'ladi, shuni bilib olinglar. Faqat maxluq kerak emasdi hozir bizga. Bekor maxluq qo'shdimmi deyman-da. Ey, бля, qaysi blok edi? Mana unda. Mana shuni belgilab qo'yish kerak. O, man o'zi i i i voy onangni os yomon qo'rqyapman. Qanday qilib manga o'zi ochlik effekti berildi? Ya чисто man yuragim yo'q bunaqa narsalarga. Kimnidir chaqirishim kerak edi o'zi. Shaderni o'chiraylikchi. Voy, shaderni o'chirsak battar. O! Yomon qo'rqyapman lekin hozirdan. Mayli, biror narsa qilib olsak bo'ladi. Qanday qilib menga ochlik effektini berdi? Hech kim yo'qmi orqamda? Voy, блядь. Maxluq chiqib ketmasmikin bu yerdan endi? Balkim, balkim. O, man yomon qo'rqyapman akalar, yuragim chidamayapti bunday narsalarga. Bitta bir xil maxluq emasda, ko'pgina maxluqlar ham bor. Ko'zimni yumib ko'rlayman, maxluq chiqsa aytasizlar. Дальше ketaveramiz, maxluq chiqmasin faqat. Chiqmadimi? Hali chiqmadi. Chiqmadi, chiqmasin iloyim. Suv. Ha, bunaqa narsalarni nega qo'yib qo'yish kerak, kerakli narsalar. Дальше ko'ramiz bo'lmasa. Maxluq chiqmasin. O'yinni boshidan chichib qo'ydimmi? Chiqma maxluq. E! E, qatib qoldim man. Onasini emsin. Qaramayman. Yo'q, chiqma. Voy, binam. Ah! Voy, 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 voy. Qani bu? Onasini emizib tushib ketaman, бля. Voy, yomon qo'yapman man. Consent to die, no condemned. Qanaqa nima bu dastlashing? Akalar yurak chidamayapti. Mayli, дальше ketamiz. Yo'q, hech kim. Men bu chuqur ekan baribir. Blokimiz ham yo'q. Voy. Nima qora yurakchalar chiqyapti? A, daraxt do'stkalar. Nimadir yonimda urun oldi. Nimadir urun oldi. Maxluq emasmi? Tezda bunday sotganmiz. Tezda faqat tezda. Keldi baqa qo'yaylikda o'zimiz unga kirib ketamiz. Bu endi xoli qolgandirman, balkim maxluqdan. Endi chiqmasa balkim. Bedrock chiqdi. Ha. Boshqa обновление ga o'tamiz endi. Ha, biling. Tepada blok yo'q qoldi. Ammo ye spawn bo'lsam blok yo'qolib qolarmikin? Men bunaqada o'shanaqa qilmayman. Mayli, chidaymiz. Eplab bir narsa qilib yuborsak bo'ladi bu maxluqga ham. Faqat IQ kerak. Nega sandiq bekitsa, o ana. Sandiqda eng kerakli narsalar hisoblanadi. Kerakli narsa ham yo'q ekan, nima? Davay ketdik bo'lmasam. Bosamiz, yoraman maxluqini ham, boshqasini ham. Любой ga javob, ketdik. Davay tezda tezda ko'laveraylik. Qor sana tovuq chiqqan. Bitta bitta tuxumimiz bor edi, yo'q qildik uni ham. Eh. O, ashqavoq. Maxluq mandan qo'rqsin endi. A, bu kesilmagan ashqavoq va kiyim to'g'ri. Boshqa balovatlar bu. Aka chiqmasalar bo'ldi, shunisi meni qo'rqityapti. Aka chiqmasa, qop qora bitta aka, voy. Cho'chqalar ham chiqaveradigan. Boshqa hayvon bormi, yo'qmi bitta. Qanday qilib? Eshitilarmi? Qaysi itivatcha baqirdi hozir qulog'imni tagida. Hu, nima qilsak bo'ladi? Qochib ketaymi uzoqlarga? Da, ashni qilaymi? Maxluq chiqishidan oldin qochib ketsak bo'ladi. E, fakelim nimaga a? Короче, maxluq chiqmay tursin-da. Men uzoqqa bitta yo'l qurib olaman, keyin chiqaveradilar. E, g'alati ovozlar chiqararkan. Indamasdan qurib ketaveramiz. Cho'chiyapmiz aka. Ketdi. Oxirigacha akalar. Men qo'rqmayman keyin bundan. Yetarlimikan yo yetmaydi? Baqa uzoqqa qurib, endi mana shu yerga kichkinagina kulba qurib olishimiz kerak. Lekin bizda fakel yo'q. E? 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 Kim? Kim? Yo'q. U kim edi u uzoqdagi? Ash gapiryapti mahaldan beri. O, ye. Men oyog'imni ko'tarib o'tirib olaveray stol tagida. Yana brat chiqib kelmasin. E, men qo'rqyapman, men cho'ta yuragim tushib qolmasin bundan keyin. Videoga like bosib qo'yinglar, men yurakdan baqirib beraman. Biling, hali ham shu turgan bo'lsa-chi. La, onasini emsin. Qo'rqqanni qulog'i sinsin. I, va, biling, bu tomonga sakrab yuboribman, mayli, mayli, eplasak bo'ladi. Yo'qmi, brat? Hech kim yo'qmi? I! I! A, onang! Блядь! Yo, onasini emsin. Yo'qol. Yo'qol onangni. Voy, voy. Voy. Voy, akalar bo'pti, keyin gaplashamiz. Jilla boshqa safar endi kirmayman qayta bunan horror modlarga. Bo'pti, videoga like bosmanglar, xohlaganlaringni qilinglar, ketdim men. Keyingi videolar bir ko'pchilik bo'lib kelib shu maxluqlar o'ldirib yuboraman.